Kanalimiz obunachilar, bugungi kunda bizlar Urganch taxta bozoridan sizlarga qopini ichazon bo'lib turibdi, aynani ichazon bo'lib turibdi, hozir hammasini tushuntiramiz. Shuni hozir bir yandan narx bo'ladi, keyin доставка chiqadi, установка chiqadi, hammasini hozir ma'lumot olamiz. Demak, jonlimisiz, sog'liqlar. Masalan, hozir musofirdaklar joy boshladi, uy boshladi, sonra qoplarni bir qator pullarni aytib bersangiz tushuntirib. Bu necha qopingiz? 92 10. 92 10 bang. Necha so'm puli? Ularni 900dan beramiz. 900 ming so'm. Nasini chiqmadi установка si? Доставка qilib beramiz, установка si. Доставка si bor. Установка si yo'q. Установка si yo'q, доставка qilib beramiz. Ko'proq bo'lsa установка emas qilib beramiz. Bandakilarni Bular 1 million 300dan. 1 million 300. Necha bu? 92 metri bor, 92 10. Aa, gitti. Bandakilarni bular Bular ham shu baho 1 million 300dan. 1 million 300 dan. Belanami buni? Krallar. Nikel basib tashlaymiz. Necha so'mdaysiz buni? Ular 800dan beramiz. 800 ming so'm durush. Barakina qara. Qarashnolar 650dan. 650 ming so'mdan. Bandakini Bu ham 650. 650. Necha so'm aqua? Arqalar 700dan. 700 ming so'mdan. Aqua jangcha bu. 92 metr bor, 92 10. Hamma shundan bor ekan. Barak qara suyatizlar. Bu 550dan. 550 dan. Ikki necha bu? 92 metr ham bor, 2 10 ham bor. Aqua necha so'm aynan? Ahvol 600dan bo'ldi. 600 ming so'mdan. Necha bu? Bu 20 50. Size ne zakaz berasizlar, aqua zakaz berasizlar, net berasizmi? O'tib berasizmi? Farqi yo'q, o'tib beramiz sizlarga. Endi bu nasi bormi sizlar? Teni ya nasini. Podobniga denni bo'ladi. Ularni olaverin, metr Штука 100 ming so'm bir aylanadi. 100 ming so'mdan. Ne suyuti bormi? Qara suyuti. Qarasi farqi yo'q, tanlayman o'tib beramiz. 100 ming so'm dedi. 100 ming so'm dedi. Bayrak kapasına. Bular ham 850dan. 850 ming so'm. Bandaki at ne? Bular 450 beramiz, 70 dan. Nesi zamokun ne buzun mu daha? Buzun necha? Bandakiler ne? Bular 1 million 300. 1 milyon 300 ming so'mdan. Bu kapasına. Bular shu 1 million 300. Hamma.